Shunaqangi mazza qilyapman. 1 soat o'tdi oradan, yengilchamiz. Basharang bilan mashina yuvasan, tushundingmi? Ko'r, ketdik. Da yuving basharangiz bilan, давай. Fuy, mashina. Vuy, maqtashadingiz. Ay, sizmidingiz? Nima qilsan? Ha, просто zerikib ketdim, nimadir qilgim kelyapti. Qani nima? Oppa! Qotyapsizmi? Nima? Yana kelishyaptim. Mani oldimga ne yana kelyapsizlar, tushunmadim. Og'zingni ham usharsan. Boya san mani mashinam bilan qilishingga javob berishing kerak. Bolakay, pompaloq bilan. Boya sassiqcha dedingizmi? Oo, vaqt mani foydamga ishlatdi. Oy oy oy. Men hozir основной bo'yman. O, ya.